Assalomu alaykum, mana. Vodiyimizga yomg'ir kirib keldi. Mobola yomg'ir bilan o'pishar ekan. Enasi o'ppagani tushsa mana shu ustiga o'pishar ekan. Qaranglar, mana vodiyga kirib keldi. Ha, sizlar bular bu yoq ekan, uxlayotgan bo'lasizlar. Turganing shunday qurib yotadi. Ha, chiqsangiz chiqavering, nima bo'pti? Qozonda bor, cho'michga chiqadi. Mana bu. Ha, ana ono bo'yda bizda ham bitta bor, ana o'tiribdi. Kim kerak senga? Voy! Mana uylanib olgan, mana uylanmagan. Uylanib olgan turibdi. Uylanmagan ishlayapti. Qulda u, ha, o'la. Bo'ydoqlar turinglar, mana yomg'irmay o'pishasizlar.